Hozir men Munisa opa yo'q, gapirmang, gapirmang deyapti, bunaqa narsalarni gapirib o'tish kerak. Короче, hozir turfirmadan aldanib qolgan bolaga Munisa opa o'zini yonidan Madinada, Makkada гостиница qilib berdi. Представляете? Гостиница da, гостиница, bilasizlar, hozir ajiotaj, odam ko'p, гостиница da joy yo'q. 2 soat u yoqdan bu yoqqa, bu yoqdan u yoqqa переписка qilib joylashtirdik. Biram xursand bo'lib ketdim, ishonasizlarmi? Пока bu ish bitguncha qo'llarim qaltirab ketdi. Munisa opa farzandimni duo qilib qo'ysa bo'ldi deb rosa harakat qilib гостиница topib joylashtirdik. Боже мой, men o'zimdan kundan kunga faxrlanib ketyapman, честно. Боже, shunaqa yaxshi ishlar, yaxshi kunlar ko'proq bo'lsin deb biram xursand bo'ldim. Kommentariyada Munisa opaga rahmat deb qo'yinglar, iltimos. Shunaqa harakat qilib, men yordam beray, men yordam beray shu bolaga deb o'zi joylashtirdim Madinada, Makkada. Onalari hojoni ekan, u akamizni shunaqa duo qildi, ishonasizlarmi? Shunaqa duo qildi onasi. Menga telefon qilib duo qildi, menga emas dedim, Munisa opaga duo qiling dedim, голосовой lar jo'natib shunaqa duo qildi onasi. U bola ham judayam qattiq minnatdor bo'lib, men aytdim, Munisa opani farzandini, xo'jayinlarini duo qilib qo'yinglar dedim, duo qilib qo'yishdi. Shunaqa ishlarga qo'shilganimdan judayam mamnunman. Блин, shunaqa ro'za, Ramazon kunlari shunaqa yaxshi ishlar bo'lyapti, judayam xursand bo'lib ketdim. Umraga borayotganinglarda adashmanglar turfirma tanlashgan. Adashmanglar, shunaqa xoruzor bo'lasizlar. 3 kundan beri ko'chada, 3 kundan beri resepsiyonda yotgan ekan bechora bola. Munisa opa shunday qilib birpasda bitirib yubordi hamma ishni. Tan berib qo'ydim bu xotinga, реально. Adashmanglar, adashmanglar, odamlarda anaqa insof qolmadi umuman, вообще я в шоке. Umrada ham aldaydimi odamlarni deylar? Umrada ham aldaydimi? Tavba.